Dedi bizda. Albatta, charcharinli o'rmonda qolib, bankali o'rmonda qolib ketdik. Men bir o'zim emasman. Ya'ni O'zbekistondan. U ikkinchi qismga kirib kelishi mumkin yoki mana shu videoda birinchi qismida ham kirishi mumkin yarmida. Bizlar bu shishalar ichiga kirib ko'ramiz. Mana men boshladim. Daraxt olaman. Короче, sizlar bu videoga like va obunalikdan chiqarmanglar. O'zbekiston kirishi uchun. Biz bilan o'ynash uchun. Amurlarni olib olaman. Albatta sekinlik bilan. Bu narsalar bekorga berilmagan shekilli. Menda 10 ta daraxt g'alati daraxt ekan. Buni olib olaman. Chiroq. So'nggilar bo'lishi mumkin. 10 to'xtamada kerak bo'ladi. Hamma daraxtlarni olishim kerak. Bo'lsa kuchoy bilmayman. Aslida yarmini olaman, yarmi O'zbekiston kirsa shunga. Shunaqa videolarni chiqishini xohlasangiz, bu videoga 1K obunachi yig'ib qo'yinglar. Bu sizlar uchun osonku, 1K degan 1000 ta obunachi. Bu videolarni hammasi 1000 tadan ko'p odamlar ko'radi. Shunda hech qaysi obuna bo'lmaydi. Faqatgina obuna bosganlar yaxshi. Sizlar ham like va obunalikdan chiqarmanglar. Biz mana buni ko'rmadik. Aniqda kitoblar bizga kerak emas, bu ham kerak emas. Chiroq ham kerak emas, bu ham kerak emas. Bizda versiyamiz bor. Bundan kerak narsani aytib olaman. Bizlar agar men tushib ketsam, bu shishadan yana qaytib narsalarim o'zimga bu paydo bo'lmaydi. Shuning uchun o'zimga bitta kiyaga, keyin bitta topor kuchayib bo'laman. Daraxtlarni qo'yaman. Ko'ngil kirib chiqmasdan bo'lmaydi. Daraxtlar qoladi qo'ygan. Mana ko'mir bor ekan, olib olaman. O'zbekistonni sal o'z bo'ladi, chunki tomog'i og'riyapti agar o'ynasa. Sizlar like bosinglar, O'zbekiston kirib kelishi mumkin. Yarmida videoni. Davay. Kim obuna bo'lsa, o'zi O'zbekiston kirib keladi. Bir kun yaxshi. Yoki hamma qismi chiqishini xohlasa, birga. Davay. Day. Day, birga obuna. Hozir O'zbekiston kirib kelishi mumkin. O'zbekiston kirishini xohlasanglar, birga. Ko'p ishlatyapman. Necha marta birga deganimni kommentga yozib qo'yinglar. Ye. Man shishani nima qildim? Bosib qo'ydim. Hamma obunani bossin, davay. Farqi yo'q qancha bo'lsa, hamma shu videoni ko'rayotganlar bossin. O'zbekiston kirishi mumkin. Mana likelar bilan, obunalar bilan. O'zbekiston o'zi kirib kelishi mumkin. Tezroq kirish uchun like. Давай. Sizlarni O'zbekiston kirib kelinglar degani bu obuna bo'ladi. Obuna sifatida. Давай, давай. 25 ta ko'mir. Let's go, let's go. O'zbekiston kirib keling deymiz. What the? O'zbekiston kirsin, давай. Like, like va obuna. Sizlar uchun bular osonmi? Biz uchun bu videoni chiqarish uchun qancha vaqtimiz ketdi. Esa bularni atigi 15 minutda yoki 14 minutda ko'rasizlar. Просто ko'rish. Bizlar uchun esa bu chiqarish. Ana kirib keldi. Kimdir obuna bo'ldi shekilli. Qani, mana birodar. O'zbekiston 712, 712 hisob emas, O'zbekiston deymiz. Assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Bolalar, ibi. Bolalar, men chiqdim, xafa bo'lmaysizlar. Ana obuna bo'lganingiz uchun rahmat sizlarga ham. Aytgancha, O'zbekiston Crafton, chunki bu sababi O'zbekiston menga ham yordam berishi mumkin. Chunki ehtimol chiqdim, boshqa xafa bo'lmaysizlar bolalar. Men chiqdim, qilganman. Yoki menga yordam berishingiz mumkin, yoki meni qiynashingiz mumkin. Tushundingizmi? Ha, men unaqa sizni yeb bo'lishim mumkin-da. Ha, xohlaganingizni qilasiz. Menga xalaqit bering yoki menga yordam bering. Sizga yordam berishim birinchi o'rinda. Sizga ana bu. Xohlagan. Rahmat, birodar. Mayli, bilmayman. Al bilmayman, siz yaxshiligingiz tutyapti. Oxiriga olib tutishi mumkin. Bilmadim, tinta ham qo'ymasangiz bo'ldi. Ya, men hayron. O'zingizga ma'lum bu narsa. Xohlasangiz tintib qo'ying, xohlasangiz boshqa. O'zbekiston yordam bersa zo'r yoki farqi yo'q menga. Qiynasalar ham, yordam bersalar ham mayli. Bittasini oling. Nima? Ana. Yaxshilik tutyapti. Hali yomonligi tutsa, bilamiz qanaqa yomon bo'lishini. Sandiqqa lekin tegish yo'q. Bilaman. Bu qoida. Mening qoidam. Men birinchi qoidam azoblash xizmati. Xohlasangiz soda bilan, xohlasangiz yana bitta narsa. Lava bilan lava qildim. Lava. Ya. Qo'rqash sandig'i. Har qaysi sandiq yopib qo'yaman. Sandiqqa bormasligi uchun. Men любой narsa qilsam bo'ladi, shundaymi? Da. Xohlagan narsangizni qiling. Men unisi butun joyga borsam mumkin emas-da. Yo'q, men bilan yurasiz, xohlasangiz yordam berasiz, xohlasangiz o'ldirasiz. O'ladi yo'q. Men ketmoqchiman. Keting. Loyal bo'lay. Men blok qilib tashlab, blok xohlagan qiling. Mumkin, ha? Ha. Yarimni qilib beraman. Blok bilan. Yaxshilik tutyapti. Xohlasangiz yomonlik qiling, xohlasangiz yaxshilik. Yomonlik qilsam ham mumkin o'zi. Masalan, majbur edi bitta narsani aytsam. Kerak emas. U yordam beryaptilar. Zali nima bo'lishini bilmaymiz. Keling. Keling. Yomonlikka tutdi. Bizani voy. Men bitta yomonligimni xafa bo'lmaysiz. Kim yo'q ketdi? Bo'ladimi, xafa bo'lmaydingizmi? Yo'q, xafa bo'lmayman. Mana ishimda bu endi shunaqa qilish. Yomonlik ham qilavering. Bu yarimni o'zingiz qilib ketasiz. Yo'q, chom uribdi. Yarimni o'zingiz qilasiz endi. Mayli. Men shu yerga qilib berdim. Ish qitib qoldi. Uy. Chiqmog'im uradi bunda. Men kiyim kiysam bo'ladi, ha? Men topor olib olaman. Yarimta chiroq. Men yomonligi tutmasa bo'ldi-da, iltimos. TNT olib qolay. O'zbekiston yomonligi tushib qolsa, mani o'ldirishga harakat qiladi. Agar yaxshiligi tushsa, o'ldirmaydilar. Mana TNTm bor. O'ldirmang просто. Na, yo'lni siz qurasiz, qo'y. Ma taxtam yo'q. Ye, creeper bor ekan. Qayerda? Ha, hech kirdi. Men o'zi kirsam bo'ladi, ha? Yo'q, avval boray, keyin kirasiz. Keyin mumkin kirish. Bir kishi kreativ, bir kishi survival bo'lishi mumkin. Bu modlarni qayerdan topasizlar desanglar, bu modlarni Telegram kanalidan, Baxchat modidan topaman. What the hell? Bu yerda bitta qiynashim mumkin. Xohlasangiz bilan lava bilan cho'miltiring. Menga farqi yo'q. Xohlasangiz menga orужие bering, menga farqi yo'q. Men bitta yordam beraman, ana bu sizga. Ketmoqchi edim. Yonmadimi? Yo'q, sal qoldi. Men xafa bo'lmaysiz. Bitta sovg'a olyapman. Mangami? Rahmat. Voy, yomon o'z tutgan edi. Bu sovg'aning ismi T bilan boshlanadi. Tinichi? Da. Ha, qani? Mana bu yerda. Suvga qo'shish kerak. 1 Ama qanaqa qo'shaman? 2 3 Ana sizga ko'mir. Bo'ling, o'zingizni ishingizni qiling. Menda bitta topor bor. Bu bilan albatta. Mayli, sizga bitta yordam beraman. Ana bu sizga. Olavering. Qani? Ana. Ana, yondirdim. Mana rahmat. Hali bilmaymiz. O'zbekiston yoki manga TNT yoki lava xohlagan narsasini qilish mumkin. Men daraxtingizni yondiraman. Yo'q, menga kerak bu narsa. Ishingizni qilmasangiz yo'q. Bu yerni yondirishim ham mumkin, ha? Xohlagan Yondiraman. Daraxtni. Qoch. Sizga ham tashib kelishim mumkin. Men bu yerdan ketaman. Yo'q, ketmang. Ideya. Qochishlarni qarang mana. Qochmang. Bitta uraymi? Yo'q, birodar. Ammo jo'yga kelibsizmi? Narsalarim ko'p-da, urmang. Mayli, urmang. Keling. What the hell? Qoching! What the? Birodar, qaytib turing-da. Nimani? Qaytib turing. Nima? Survivalga o'tib oling. Yo'q. Aytib qo'ydim, kreativga yordam berishim mumkin. Nimadir topdilar, yo hech narsa topmabdilar. Men bularni qo'yib olaman. Ikkinchi qism non berdilar. Ikkinchi qism chiqishini xohlasanglar, bunga sizlarni ancha yordaminglar kerak. Nechta obuna deb so'rashinglar mumkin. Albatta, bu kam. Sizlar uchun bu kam. Hech narsa emas. Bitta biz uchun bu esa mazza. Albatta 500 ta like. Like va obuna 500 ta. 500 tadan ikkinchi qismidan 500 tadan bo'ladi. Buni 500 ta qilsanglar, ikkinchi qismidan 500 ta qilinglar. Men ikkinchi qismini olaman. Hali tugatmaymiz. Так что bizani bir daqiqamiz qoldi tugatishga. Birodar, xayrlashing. Xayrsiz. Sog' bo'linglar. Xayrsiz. Ikkinchi butilkadaman. Sog' bo'linglar. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Dragon Ball o'z bo'ldim. Albatta like va obunalikdan chiqmanglar. Ikkinchi qism 500 ta obuna va 500 ta like chiqadi. Hammaga.